Assalomu alaykum, hurmatli Mustang jamoasini kuzatib turgan obunachilarimiz. Bugun 19 mart 2026 yil. Xo'p, hammani kirib kelayotgan Idi Fitr, Idi Ramazon hayiti bilan muborakbod etamiz. Xo'p, mana Xudo xolasa ro'zalarni ham tugatib oldik. Inshaalloh ba'zi ertaga hayit ayyomi, hayit bayrami. Xo'p, hayitga aksiya qilmaysizmi deyishdi bizga. Xo'p, aksiya qilamiz. Mini aksiya 1 kun, 2 kunlik, ya'ni o'sha hayit kuni 20 kunga va Navro'zga 21 kun Navro'z bayramiga Xudo xolasa mini aksiyamiz. Super дробилка larimiz, bilasizlar, alyumin motorlilari 4 million so'm, mis motorlilari 4,5 million so'm sotilgan, bir shoxlilari 2 kun, ya'ni juma hayit bayramiga va shanba Navro'z bayramiga alyumin motorlilarni 3 million so'm, mis motorlilarni 3 million 800 ming so'mdan qilib beramiz.